Маселка сіз білген там. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Aziz ve hürmetli yurttaşlar, mümin müslümanlar, din kardeşler, aka uka, opa singiller. Allah Ta'ala barçalarımızını tutayotgan rozalarımızını en mükemmel rozalar qatarıda kabul eylesin. Tepemizde sayaban bolib Allah'ın rahmeti bolib turgan ushbu Ramazon-i Sharifni biz uchun eng oxirgisi qilmasin. Yana takror Ramazonlarga yetishimizni Allah nasib eylasin. Azizler, bugün yana Ramazon-i Sharifning avvalidan boshlab davom etib kelayotgan Ramazon suhbatlari turkum ko'rsatuvlarimizning navbatdagi soni e'tiboringizga havola etilyapti. Allah Ta'ala ushbu bo'ladigan suhbatni xayrlik, manfaatli bo'lishini va savoblarga boy bo'lishini nasib aylasin. Bugun yana ko'rsatuvimizni birgalikda olib borish uchun ko'rsatuvimizga mehmon tariqasida muhtaram Yahyo domlamizni taklif qilganmiz. Domla, xush keldingiz. Tashrif uchun minnatdormiz. Alloh ajri savoblaringizni ko'paytirib bersin. Bugungi suhbatimiz her yaxshilikni asli bo'lgan. Zimmamizda Allohning farzlaridan bir farz bo'lgan. Har bir mu'min musulmon inson amal qilishi, unga intilishi lozim bo'lgan bir go'zal holat ilm va uning ahli haqida suhbat qilamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط صدق الله العظيم. الله özüden başka ilah yok ekenliğine guvahlik berdi. Farişteler guvahlik berdiler ve ilim egeleri guvahlik berdiler. Bu ayetlerini daim tilavet kılarken biz bir hakikat bizni daim zihnimizni çulgap aladı. Müfessir ulamalar etediler ki, zaten Allah özüden başka ilah yok ekenliğini yaxşı biledi. Farişteler özlerini alemlerde yegane yaratucu Rabbul aleminden başka ilah yok ekenliğini cüdeyim yaxşı bilediler. İtibar verilse Allah ve farişteler ve onun ortadan ilim egelere Allah'tan başka ilah yok ekenliğine guvahlik verdiler degen manada ilim egelerinin kadrini kütarış manası var. Yana ulamolar aytadilar ki tafsirde bu orunda bir haqiqatni Alloh taolo açıqlamoqchi. İlim şer'an man qilingan haram ilim bo'lmasa, har qanday ilim xolislik bilan, o'ta sinchkovlik bilan o'rganib borilganda oxir oqibat bandani yolg'iz yaratgan Allohga olib borishligi haqiqati bor dedi. Musulmon bo'lmagan jamiyatlardan yüzlab, minglab misallar topish mümkün. Masalan, kimdir osmonni o'rganib, bütün salohiyatini, ilm ma'rifatini osmonshunoslikka bağışlab, borib, oxir oqibat topgani iymonga kelish bo'lyapti. Bu borliqni yaratuvchi, bir yaratuvchi bor. Bundan boshqa narsa bo'lishi mumkin emas, deyapti. Ilm olib borib, oxiri shunga buni majbur qilyapti. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deyapti. Kimdir dengizga sho'ng'iyapti. Butun umrini, salohiyatini suvga bag'ishlayapti. Borib o'rganib, mana kashfiyot qildim deb turib, bundoq boshini ko'tarsa, bu din haqiqatidan boshqa narsa bo'lib chiqmayapti. Oxir oqibat nima bo'lyapti? Bu borliqni yaratgan zot Rabbul alamin yagonadir deb la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deyapti. Qaysi bir ilim bo'lsin. O'zi aslida ilimlar, ya'ni vahiy orqali bilinadigan ilimlar bor. Ya'ni buni shariat deyiladi, din ilimlari deyiladi. Undan tashqari tajriba bilan, masalan, malaka bilan o'rganiladigan ilimlar bor. Masalan, tabobatda
xurmo bilan suvni aralashtirsa, uni iste'mol qilinsa falon falon dardga davo bo'ladi deb tajribadan bilinadi. Yoki bo'lmasa 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi deb mana matematik ilmlar bor masalanda. Ya'ni vahiydan tashqari insonlar tafakkur bilan yoki tajriba bilan o'rganiladigan ilmlar bor. Qaysi bo'lsa bo'lsin ilmni shar'an harom qilingan sehrga o'xshagan ilm bo'lmasa bas. U albatta xolis bo'linsa, o'ta sinchkovlik bilan o'rganilsa, Allohga olib boradi. Bandani inshaalloh saodatga eltadi. Domla, bir haqiqat, bizni dinimiz kelibdiki, eng avvalgi oyatlar o'qishga, ilmga targ'ib ma'nosidagi oyatlar nozil bo'lgan. Buni juda ko'p biz aytamiz, hamma yaxshi biladigan oyatlar o'sha Iqro surasi, demak, avvalgi 5 oyat nozil bo'lgan. Bunda o'qishga targ'ib bor edi. Bunda ma'lum bo'ladiki, bizni shariatimiz ilm shariati. Ilm dini. Bizni dinimizda bironta ilmsizlikni ustiga qurilgan masala yo'q. Bironta ham. Aniq faktlar ilm bilan hukm sobit bo'ladi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shariatlari ilm shariati ekan. Dunyoni islom kelgandan keyin bu yog'ida rivojlanganini ko'ramiz. Bu nimaga dalolat desa, islom ilm olib kelganligi uchun, islom ummatining yaxshilari ilm bilan shug'ullanganlari uchun dunyo rivojlandi, dunyo obod bo'ldi. Mana shu haqida bugun bir suhbat qilsak domla. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salam ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabi ajma'in. Amma ba'd. Domla, juda ham yaxshi ta'kidlab o'tdingiz. Haqiqatda bu ilm bu islomning o'zaklaridan, asoslaridan hisoblanadi. Ilmsiz biror bir narsani o'zi barpo qilib bo'lmaydi. Ilm har qanday narsaning asli. Ayniqsa u islom shariatiga o'xshab butun insoniyatni bu dunyo va oxiratiga xizmat qiladigan, dunyo va oxirat baxtiga erishtiradigan narsa bo'lsa, uni haqiqat ilmi ustiga qurilgan bo'lishi u oydek, kundek ravshan. Nabiy alayhissalotu vassalom ham hadis shariflarida insonni ham asosiy vazifasi bu dunyoda ilm o'rganish ekanini ta'kidlaganlar bir necha hadis shariflarida. Xususan biz hammamiz bilamiz shu insonni, mu'minni zimmasidagi vazifalardan biri ilm ekanini, beshikdan to qabr o'tni qabrgacha Alloh taolo ilm o'rganishni farz qilgani haqidagi hadisni bilamiz. Ilm bo'lsa, o'sha ilm nimaga qaratilgan bo'lsa, o'sha narsaning sirlari mohiyati kashf bo'ladi. Sirlari mohiyati kashf bo'ladi. Bu dunyoda Alloh yaratgan narsadan boshqa narsaning o'zi yo'q. O'rganilayotgan ilm u qanday ilm bo'lishidan qat'iy nazar biror bir narsani o'rganishga qaratilar ekan, albatta Alloh taolo yaratgan borliqni haqiqatini anglash, haqiqatan idrok qilishga qaratilgan bo'ladi. Biz uni xohlaymizmi, xohlamaymizmi farqi yo'q. Mana fiziklarga men ko'proq fizikaga o'zim qiziqaman. Fizikaga, astronomiyaga qiziqaman. Shu o'z sohasi odamlarga bir murojaat qilamanda, mana kecha ham bir televideniyada bir ko'rsatuv berdi. Shu yerda bir hayratlanarli narsani ko'rdim. O'sha joyda atomni, mana atom, molekula degan narsalar bor fizikada. Shu narsalar haqida ko'rsatuv tayyorlangan. Endi Yevropa olimlari tarafidan tayyorlangan. Yevropa olimlari tomonidan tayyorlangan ko'rsatuvlarning oxiriga qarasangiz, juda ham ko'p e'tibor qarataman. Nima javobi topilmagan savol bilan nihoyalaydi. O'sha joyda aytibdiki, yadroni atrofida, ya'ni musbat zaryadlangan yadroni atrofida manfiy zaryadlangan elektronlar harakat qiladi. Doimiy ravishda harakatlanadi, deyapti. Xuddiki quyosh atrofida yer yoki boshqa planetalar harakatlanganga o'xshab harakatlanadi. Lekin bu ko'zga ko'rinmaydigan zarra, o'tta mayda zarra. U doimiy harakatda. Lekin nega u harakat yo to'xtab qolmaydi? Yoki o'sha harakatni asosi bo'lgan yadro elektronni o'ziga tortib turgan bo'lsa, nega aylanib-aylanib borib yadroga yopishib qolmaydi? Bu narsani biz bilmaymiz deydi. Mana shu joyda aynan Alloh taolo bu dunyoda borliqda kashf qilgan, ya'ni yaratib qo'ygan bir haqiqatga ishora bor-da.
Men buni fiziklarga ko'p aytganman, ya'ni murojaat qilib aytaman. Biz aytamiz, islom shariatining e'tiqodiga ko'ra, aqidasiga ko'ra Alloh subhanahu va taolo borliqqa shu qator bandalarga ham uzluksiz quvvat ato etib turadi. Ya'ni quvvati uzluksiz bo'ladi. Oldindan berib qo'yib, o'sha energiyani banda sarflab bormaydi. Balki doimiy uzluksiz quvvat beradi. Mana shu narsa ayni o'sha borliqni eng mayda zarrasi bo'lgan bitta atomda ko'rinib turibdi. Xuddi mana shu savolni endi mega olam deymiz. Koinotlar olamida ham xuddi shunday. Nega biz milliard yillardan beri quyoshni atrofida yerda aylanamiz? U nega u harakatlar yoki sekinlab qolmaydi? Agar bir paytda bir harakatni oqibatda paydo bo'ldi desak, u nega million yillar, mana agar bularni hisob-kitob bilan aytadigan bo'lsak, fan olimlari harakatning miqdori o'zgarib qolmaydi. Yoki uzoqlashib yoki yaqinlashib qolmaydi. Yoki sekundlarga farq qilmaydi. Nega? Bu Alloh subhanahu va taolo shu borliqqa doimiy o'zining quvvatini ato etib turganidan bir ishora bo'ladi-da. Qarang, bu mo'jiza, bu mo'jizalarni ko'rganlar iymon keltiryapti, taslim bo'lyapti. Lekin hali ham qalbini xotirjam qila olmaganlar bu savolning javobi hali aniqlanmadi deb to'xtab kifoyalanyapti. Bunga o'xshagan juda ham ko'p narsalar bor. Masalan, fizikada endi gap ochilib ketgan uchun aytaman, bu balki maktab o'quvchilariga yoki oliy ta'limlarda o'qiydiganlarga nima qiziq bo'lishi mumkin. Abadiy dvigatel nazariyasi degan narsa bor fizikada. Ya'ni biror bir energiya ishlab chiqaruvchi narsa o'zini harakatlantira oladigan miqdorda energiya ishlab chiqara olmaydi. Albatta, uni ishlab chiqargan energiyasi o'ziga sarflangan, o'sha energiyani ishlab chiqarish uchun sarflagan kuchidan kamroq kuchga ega bo'ladi. Bu degan har qanaqa narsa harakatdan to'xtash kerak degan. Oxir oqibatda bir joyga kelib, u to'xtash kerak deganini ifodalaydi-da sodda qilib aytsin. Bu narsa ikkita narsaga ishora qiladi-da. Agar koinot borliqni to'xtamaydi desak, u albatta o'zidan tashqaridan bir kuch olayotganligini keltirib chiqaradi. Yo'q, agar to'xtaydi desak, albatta uni kimdir oldin uni harakatlantirib qo'ygan, harakatga tushirgan va u agar harakat berishni to'xtatsa, u borib tugaydi. Bu olamning oxiri bor degan bir ma'noga ishora qiladi. Bu narsalarni anglash uchun ozgina insof kerak xolos. Bu haqiqat, bu dunyoni borliqni Alloh yaratgani, uni joriy qilib qo'ygani hozir hammaga oydek ravshan. Faqat uni ozgina insof bilan, diyonat bilan tan olish kerak, e'tirof qilish kerak xolos. Biz so'zimizda avvalroqda aytib o'tdik, dunyo islom kelgandan keyin taraqqiy etishni boshladi. Qancha kashfiyotlar, nima bo'lsa bo'lsin, hammasi islom kelib, insonlar ilmga qiziqib uyg'onganidan keyin bo'ldi. Endi bugungi ko'rsatuvimizni g'oyalaridan biri biz yurtdoshlarimizni ilm ma'rifatga oshno bo'lishga chorlash ma'nosi bor. Xususan yoshlarni. Qaysi yurtni yoshlari ilm ma'rifatga oshno bo'lsalar, ya'ni ilmiy ishlar qilish, izlanish, kashfiyotlar qilish, mana shunga o'xshagan g'ayratlik bo'lsalar, yurt bir pasda rivojlanadi. Bunga hech hali tarixdan juda ham ma'lumotlar tarixda juda ko'p. Bugun o'sha yoshlarni, ya'ni ilm ma'rifatiga mas'ul bo'lib turgan insonlar, muhtaram ustozlar, o'sha o'rta ta'limda bo'lsin yoki oliy ta'limda bo'lsin, maylida qaysi bir sohada bo'lsa bo'lsin, o'sha ustozlar qarshisida o'tirgan yoshlar bu millatni kelajaklari ekanligini, bularni Allohning omonati ekanligini, bular turgan mavqe albatta sharafli bo'lish bilan birga o'ta mas'uliyatlik ekanligini his qilib, millatni yoshlarini ilm ma'rifatga ko'proq qiziqtirib, ularga ko'proq bir narsani yetkazib berishga undash ma'nosi bor. Endi hozir mana aytib o'tdik, ilmni turlari bor. Din ilmlari bu vahiy bilan bilinadigan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shariatlari albatta vahiy bilan o'rganilgan ilm. Bir haqiqatni men aytmoqchiman, domla. Hozir hammamizga tushunarli bo'lishi uchun tabobat, ya'ni meditsina ilmi. Meditsinada
juda nozik jihatlar bor. Agar o'sha meditsina sohasidagi inson yaxshi o'qimagan bo'lsa, bir insonning hayoti barbod bo'ladi. Lekin bu yerdagi oddiy xalq bir haqiqatni hammamiz bilamiz. Bir kishi bemor bo'lib qolsa, shu bemorga men to'g'ridan to'g'ri borib turib, falon dorini iching yoki mana bu muolajani qiling demayman. To'g'ri yo'l, to'g'ri tutum shuki, uni faloncha mutaxassisga boring deb ro'para qilib boraman. Mutaxassisga borsa, mutaxassis ko'radi, dardini eshitadi, tekshirib ko'radi-da, uni kasalligini aniqlab turib, unga qarshi muolaja vositasini qo'llaydi. To'g'ri yo'l shu. Ammo bugun haqiqatni afsus bilan eslashimiz kerak, domlar. Din ilmlarida insonni bir kasalni mutaxassisga yuborayotgan xalq din ilmlarida mutaxassisga yubormasdan o'zlari din nomidan gapirib javob berib yuboradigan kasallik oz ko'payib qolgan. Ha, umi bo'laveradi. Ha, bumi hech narsa qilmaydi. Unday qilish kerak. Dinda ham axir bunday deyilgan-ku deb tagi yo'q gaplarni o'zi bilmasdan, o'zi tushunmasdan odamlarga din haqida gapirib yuborayotganlar bor. Yana shunaqa kasalliklardan biri mana hajga umraga yo'l ochildi. Alhamdulillah xalqimiz hajga borib kelyaptilar, umraga boryaptilar. Alloh ziyoda qilsin. Hajga yoki umraga borib kelganidan keyin go'yo bu odam dinni rahnamosidek, ya'ni din peshvosidek ko'rinib, odamlarga u bo'ladi, bu bo'lmaydi deydigan holatlar yuzaga chiqyapti. Yoki xalq ana palonchi hojaga ham shunday dedi-ku, yoki shunday qilyapti-ku deb shundan demak rang olib, andoza olib hayotida bir noqulay ishlarni qilayotganlar bor. Aslida dindan gapirish o'sha eng mutaxassis bo'lgan, tushungan ulamolarning ishi ekanligi va bu albatta omonat ekanligini xalqqa tushuntirishimiz kerak. Chunki bu yerda yana bir narsa bor-da, domlar. Din nomidan gapirishlik nojoiz deb qo'yishlik bilan kifoyalanilmaydi. Din nomidan gapirishlik bu gunohi kabira agar bilmasdan gapirilsa. Xiyonatlar bir necha turga bo'linadi. Xiyonatlarning eng og'iri dinga qilingan xiyonat bo'ladi. Masalan, bir odam o'zi bilmaydi, mutlaqo uni sohasi, mutaxassisligi, hayoti boshqa tomonda o'tgan. Bugun yoshi bir joyga borib, soqoliga oq tushib, dindan gapirib, u bo'ladi yoki bu bo'lmaydi deb gapirishligi o'zi bilmasdan bu eng katta xiyonatni qilayotganligida ko'rinadi. Alloh taolo Hazrati Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni shanlarida bir oyat nozil qildi. Astaizu billah. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil. Ha? U payg'ambar agar bizga nisbat berib o'zidan bir gap to'qib chiqaradigan bo'lsa, ya'ni o'zidan gap to'qib chiqarib bizga nisbat bersa, biz uni shundoq ushlab turib jon tomirini kesib qo'yamiz dedi Alloh taolo. Ya albatta payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam o'zlaridan gapirmaganlar. Alloh nimani vahiy qilsa shuni aytganlar. Lekin u payg'ambargaki shu tahdid bor edi Alloh taolo tomonidan. Bu bilmasdan dindan to'qib gapirishlik harom, bu gunohi kabira ekanligiga dalolat qiladi. Xalq, musulmon ummati din nomidan gapirayotganda bir to'xtab turib, o'zining mavqifini bilib, men dindan gapiryapman, ya'ni Allohning nomidan gapiryapman, payg'ambarning nomidan gapiryapman degan narsani his qilib turib, ana undan keyin gapirishga o'tish kerak. Agar bilmaydigan bo'lsa gapirmaslik kerak, mutaxassisga, palonchi domlaga boring, palonchi ahli ilm ulamolarga boring deb ularga dalolat qilishlik eng to'g'ri yo'l emasmi, domlar? Mana shu haqida ham bir to'xtalaylikmi? Juda ham to'g'ri. Alloh taolo farishtalarni qanotini yozadigan qilib qo'ydi. Ahli ilmlarga dengizlardagi baliqlar istig'for aytadi. Ahli ilmlarning darajasi mana shular bilan ma'lum bo'ladi. Endi inson o'zini o'zidan olim yasab olib, hammaga fatvo berishi bu endi xiyonat bo'ladi. Bu juda ham yomon, og'ir gunoh bo'ladi. Bu o'sha Alloh subhanahu va taolo insoniyat uchun omonat qilib qo'ygan narsaga, ya'ni haqiqatni bilish va insonlarga yetkazish omonatiga xiyonat qilish bo'ladi. Aslida o'sha odam yo'q, men bilmayman deganda borib ahli ilmni topgan bo'lardi. U o'shani yo'ldan ozdirib, yarim yo'lda zalolatga boshlayapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu narsa haqida bashorat berib,
Şu dinde fatva beradiganlar çıkadı, bilimsiz fatva beradiganlar çıkadı. Ular o'zlari ham halok bo'ladi, insonlarni ham halok qiladi deb bashorat berganlar. Bundan juda ehtiyot bo'lish kerak. Demak, ahli ilmni asosiy sifati, asosiy mezoni undagi xolislik. Undagi xolislik. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo oyat karimada ham marhamat qilib aytadi: "Fattaqulloh va yuallimukumulloh." Alloh taolodan taqvo qilinglar, Alloh sizlarga ilm beradi. Agar Allohdan taqvo qilmasa, balki o'rganayotgan ilmidan dunyoni lazzatlarini, dunyoga erishishni maqsad qiladigan bo'lsa, u Allohdan taqvo qilgan bo'lmaydi. Alloh unga ilm ham bermaydi. O'rganayotgan ilmini u o'zicha ilm deb o'ylaydi, aslida u ilm bo'lmaydi. Shuning uchun bu masalalarda juda ham hushyor bo'lish kerak bo'ladi. Endi domla shu o'rinda yana bir haqiqatga to'xtalishimiz kerak. Ummat uchun halol haromni ifoda qilib, dinni omonatini yetkazib, qo'ldan kelganicha odamlarni dini diyonatga boshlab turgan ulamolarni xalq ehtirom qilishligi ham zimmasidagi vojibligini bir eslatish lozim. Chunki bu dinimizning talabi ham shu. Endi men nima uchun bu mavzuni ko'taryapman? Hozir hech kimga sir emas, o'sha ummatni ulamolarini obro'sizlantirish, ularni demak shaniga nojoiz so'zlarni otish, xalqni ulamosidan ajratish, ya'ni bosh ulamosidan ajratib xalqni bebosh qilishga urinish va albatta buni o'ziga yarasha ta'siri doirasida ba'zi bir tushunmagan insonlar ulamolarni shaniga og'ir so'zlarni aytib, bo'xton tuhmatlarni qilishlik ma'nolari ham ko'rinib qolyapti. Bu da e'tibor berilsa, mantiqan o'ylab qaralsa, biz islomimiz qanaqangi biz uchun ne'mat ekanligini his qilishimiz uchun mana tasavvur qiling. Islom musulmon odamga yeyotgan luqmayni pok halol bo'lishligiga e'tibor ber deydi. Uni ulamolar xalqqa yetkazadi. Natijada biz o'ta halol, o'ta pok narsani iste'mol qilishga, pok haloldan kasb qilishga juda qattiq g'ayrat qilamiz. Bu farz darajasidagi narsa. Buni bilamiz biz. Endi bizga ana shu hissiyotlarni bergan din islom dini. Ammo o'sha islomdagi shu muborak ta'limotlarni bizga yetkazayotganlar ulamolar. Endi o'ylang, hamma dunyo bilan mashg'ul bo'lsa, hech kim dinni o'rganmasa, hech kim din nomidan gapirmasa, bu halol, bu harom demasa, bu joiz, bu nojoiz demasa, ya'ni hech kim dinimizdagi mana shunday go'zal ta'limotlar avval o'rganmasa va uni yetkazishga urinmasa, insonlarning holi nima bo'ladi? Mana musulmon bo'lmagan xalqlarni hozir internet rivojlandi. Ko'rish mumkin. Bunda hayotiga bir qarang-da. Oddiy misol, o'sha veterinaga ilib qo'yilgan qimirlab turgan ilonni borib tanlayapti xo'randalar. Shuni olib olib kelib chopib-chopib tovada nima qo'g'irib odamlarga beryapti. Shu narsani ko'rganni o'zida yoki eshitganni o'zida bizning kayfiyatimiz tushib ketib bo'ladi. Bizga mana shu kayfiyatni taqdim qilayotgan narsa dinda. Bu dinni kim yetkazgan desa ulamolar yetkazgan. Agar ulamolar faoliyat yuritmasalar, din haqida gapirib odamlarni ogohlantirmasalar, inson bir onini o'zida shularga o'xshab ilon yeydigan yoki boshqa jirkanch narsadan tap tortmaydigan holatga keladi inson. Bizni demak musulmon bo'lib eng go'zal odob axloq bilan yashab turganligimiz, ota-onamizni hurmatini joyiga qo'yishimiz, farzandimizga yaxshi tarbiya berishimiz, qo'shnilarga demak azor bermaslik, ularni rioyasini qilish ma'nosidagi ta'limotlar bizga dinimiz o'rgatdi. Aynan shu ta'limotlarni dindan olib ulamolar yetkazib kelyaptilar. Ana shu ma'noda albatta ummat ulamosini ehtirom qilishi, ularga eng kamida zulm qilmasligi, ularga tuhmat qilmasligi, azor bermasligi zimmasida vojib bo'ladi. Bu narsani ham bir eslatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shu o'rinda bir narsa esimga tushyapti hozir. Yurtimizda mana e'tibor berayotgan bo'lsak, oxirgi islohotlar juda ham ajoyib ketyapti. Aynan ta'lim haqida juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Maktablardagi o'qituvchilarga berilayotgan imtiyozlar, mana ularni o'sha olayotgan martabalariga qarab oyliklarni ko'paytirish,
Başka kağız vazlilerin var, tırak bileş meselelerine. Kağız vazlilerinin yetişi. Yani ufakat talimge karasın, okutsun. Asosiy maqsad shu talabaga o'qitish, ilm berish-ku degan bir narsa oldinga chiqyapti. Bundan juda ham xursand bo'lyapman. Haqiqatda ajoyib ishlar. Masalan, PhD degan narsa chiqdi mana bizda yurtimizda ko'pchilik olyapti va ular oyligiga qancha-qancha qo'shilyapti yoki Doctor of Science degan ilmiy darajalar bularga prezidentimiz tomonidan chiqarilayotgan qarorlarda, farmonlarda ko'ryapmiz qancha-qancha oyliklar qo'shib berilishlari. Bu narsa juda ham xayrli ishlar. Hatto o'zimiz mana diniy sohada ham alhamdulillah tarixda bo'lmagan ishlar bo'ldi. Ya'ni diniy sohaga ham aynan shifr berilib, ilmiy ishlar qilib, davom ettirib doktor bo'lish imkoniyati tug'ildi. Bu o'tgan yillardan bo'ldi. Bu yo'q edi tarixda hatto juda ham uzoq orzu qilindi bu diniy sohada. Mana alhamdulillah bu narsalarga yetdik, Xudoga shukr. Faqat bu yerda bizga bitta nozik bir jihat bor. Men shunga ko'p urg'u beraman har doim. Bizning maqsadimiz xolis bo'lish kerak. Biz bilamiz, ilmsiz kelajak yo'q. Ilmsiz oddiy yashab turish mumkin. Lekin kelajakni quraman desa, rivojlanaman desa, bu ilmdan boshqa chora yo'q. Buni butun insoniyat e'tirof etadi, hamma tan oladi. Mana qancha-qancha bunga misollar bor. Yaponiya deymizmi, Singapur deymizmi yoki Malayziya, Indoneziya, qayer bo'lsa ham rivojlanishni tagida ildizini qarasangiz, ilm yotadi. Ya'ni maktabda ta'limiga, oliy ta'limga qattiq urg'u bergandan, qattiq kuch berib qolgan harakatlarni ikkinchi darajaga tushirgandan keyin 10 yil, 15, 20 yil, 30 yil ichida albatta uni natijasiga erishiladi. Bu tajribada yuzga yuz aniqlangan narsa. Lekin ba'zi holatlarni ko'rib men juda ham ranjiyman. Ba'zi bir endi o'zimiz eshitadigan nimalar, men shu ilmiy ishni qilib olsam, oyligim mana buncha ko'tarilar ekan degan so'zlarni eshitamiz. Bu xiyonat bu. Bu narsa bu haligi o'sha rahbariyat tomonidan, umuman insonlar xalqimiz tomonidan harakat qilinayotgan bir maqsadga, g'oyaga xiyonat qilish, unga zid ish tutish hisoblanadi. Modomiki sen harakat qilayotgan narsangda biror bir kashfiyot qilmasang yoki insonlar uchun xalqqa yengillik bo'ladigan bir narsani kashf qilmaydigan bo'lsang, mayli yangilik kashf qilma, o'sha bor bo'lgan yangiliklarni qulaylashtirib ber, hech yo'q. Mana shunaqa narsaga harakat qilmaydigan bo'lsa, bu narsa menimcha rivojlanishga olib bormaydi. Yana o'sha ajratilgan mablag'larni talon-taroj qilishga va boshqa narsalarga olib keladi xolos. Demak, ahli ilmlarning ham zimmasida juda ham bir nozik bir omonat bor. U ham bo'lsa, xiyonat qilmasdan o'sha ilm degan narsani haqiqiy o'ziga intilib, o'sha ilm borasida biror bir yangiliklarni qilib, mana shu narsalarni xalqqa taqdim qilib, bir farzandlarimizni kelajagi, ularni bir istiqboli uchun harakat qilishlari lozim bo'ladi. Demak, bugungi suhbatimizning xulosasi domla, hammamiz kitob o'qishimiz kerak ekan. Ilm olishimiz kerak ekan. Xususan yoshlarni, farzandlarimizni o'qishga bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Ilm yo'lida yurgan talabalar, ilm yo'lini tutgan insonlar astoydil g'ayrat qilishlari va ulardan bu vaqtlar, bu kunlar, bu imkoniyatlar Allohning oldida so'ralishligini bir eslatib, bunga astoydil bo'lishga chorlab qolamiz. Alloh taolo millatimizni yana ajdodlarimizdek ilm ma'rifat borasida dunyolarga ustoz bo'ladigan maqomga ko'tarsin. Bo'layotgan bu islohotlar, hozir siz eslab o'tdingiz, olam shumul islohotlar bo'lyapti. Buni to'g'ri fahmlab, buni to'g'ri tushunib, bundan to'g'ri foydalanishlikni ilm yo'lida yurgan va umuman muxlis xalqimizga Alloh nasib qilsin. Shuning bilan aziz yurtdoshlar, hurmatli mu'min musulmon din qardoshlar, bugungi Ramazon suhbatlari ko'rsatuvimizning navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetyapti. Ilmga oshno bo'ling. Zero ilmdan boshqa najot yo'q. Biz Allohni tanishimiz uchun ham ilm kerak. Allohga ibodat qilishimiz uchun ham ilm kerak. Biz to'g'ri musulmon bo'lib yashashimiz uchun ham ilm kerak. Biz hayotda qiynalmasdan qulay sharoitlarni qilib yashashimiz uchun ham ilm kerak. Bizni dunyo va oxiratimizni obod bo'lishi uchun albatta ilm kerak. Shuning uchun ilmga ko'proq g'ayrat qilaylik.
ilimni artıdan üçeylik, ilimni şeydası bulaylik. İnşallah dünyamız hem ahiretimiz hem güzel buladı. Şunun bilen azizler bugünkü kursatuğumuz öz nihayesine yetti. Yeneki kursatuğlarda görüşkünce hayır, selamet bulunlar. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Маселка, сіз білген там. Рамазан, ол әкі Рамазан.